2023 год, 5 мая, 2023 год, 5 мая. Это наша знаменитая шукрона. Лечится у нас в течение 2 лет. Я не кючель одум. Последние 2,5 года она лечится у нас. Какие изменения? Вот сейчас 10 дней они лечились стационарно в нашей санатории. Санаторий Тозахово. Давайте узнаем, какие у них изменения. Шукрона кызымыз уже интернетте портлатып алган. Машхур кызымыз. Nima o'zgarishlar bo'ldi? Bilaylik. Ayasiga yurib qolar deb va'da beruvdik, hali yurmayapti deb norozi. Yurishigacha qancha o'zgarish bo'ldi? Qani nima o'zgarishlar? Gapir qizim o'zi. Gapir. Assalomu alaykum de. Assalomu alaykum. O'zgarishlar yaxshi. Hozir ancha tetiklashib qolgan. Tetiklashib qoldi. Xudo xolasa endi yurgiz berasiz. Yurgiz beramiz. Umidimiz sizdan. Rahmat katta. Yurgizingizni bostiringchi. Bosib qo'ying. Bu ayasi juda ajoyib. Hamma gizisvallar birga olib keladi. Hammani bir ligota qilib bering deydi, 10 tonlarga yotqizadi. Bu safar o'zi indamay keldi. Indamay keldi. Yuring. Bu toy qilib berib qo'ying, bitta toy. Ana toy. Gidr sifaliyasi katta. Достаточно обширно. Но эффект происходит. Интеллектуальный рост тоже догоняет свои близкие. Тенгдошларга yetib olyapti. O'zgarishlar zo'r, ayasini hali hozirgi shikoyati qaysar bo'lib qoldi deyapti. Chunki biz hozir qoramas berdik. Qoramas tarkibida ba'zi bir psixostimulyatorlar bor. O'shuni hisobiga bola injiq qaysar bo'ladi, zato aqli chiqadi. Lekin boshi ham ancha kichrayadi. Boshida avvalgiga o'xshab gizkali bo'lib qopti. To'g'rimi? Allah şifasını yesin. Yapın indi bizge, ne mi desem? Rahmat, rahmat. Allah şifasını yesin. Her sefer yok geldi, malum bir efekti gibi oluyordu. Kaçı raz, posliçeni, apriloni, hizmeniyeni, samrıdayın. İzmeniyeti bunlar, uçil mnoga bayilik, uçil mnoga ciddi, itişinin yuvazmıncı samrıdayın. Bizde, cüdayan bimar köp, shuning uchun tinchlikni saqlashning hech qanaqa imkoniyati yo'q. Alloh shifosi bersin. Дай Богам здоровья. Кто видит этот данный видеоролик, сделайте хороший комментарий, чтобы ребёнок более быстрее выздоровелся. Alloh shifosi bersin. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana juda ham shirin bo'lgan bemorimiz bilan suhbatni davom ettiryapmiz. Assalom qiling. Bitta salom qilib qo'yingchi. Assalomu alaykum. Xo'p. Allah amin, Allah ekber. Allah ekber. Qancha davolandingiz opa? 2,5 yil. 2,5 yil mana biz klinikamizda doimiy davolangan bemorlarimizdan. Ismi nima? Shukrona. Mana Shukrona xonda tuzalib ketishi, bundanda yaxshi holatlarda bo'lishligi uchun kommentariyalarda duo qilishingizni so'raymiz. Aziz obunachilar. Amin. Amin. Voy voy voy. Xayr. Xayr qiling. Xayr. Xayr. Aziz obunachilar, videomizga like bosib, kommentariy yozishdan chiqarmanglar va mana shu Shukrona qizimiz uchun duoda bo'lishingizni so'raymiz. Amin.